Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar hammalaringiz. Mana bugun 12-noyabr, mana Moskvadan Toshkentga qarab mana avtobusimiz uchib ketyapti. Mana ishonarli. Mana Toshkent nomerida mashinamiz. Mana Toshkent yozilgan. Mana bu yerga aka. Assalomu alaykum. Aka? Va alaykum assalom. Bugun chisto necha aka? 12. 12-noyabr, qayerga ketyapsiz aka? Toshkentga. Mana shu bizni avtobusimiz ishonarli ekanmi? İnşallah endi bilchoqlarga yaxshi ishonarli. Ishonarli. Sizdan keyingi vatandoshlarimizga ishonch hosil qilish uchun shu videoni olyapmiz. Ha. Mayli, eson-omon yaxshigina yetib oling. İnşallah. Mayli, xo'p. Rahmat. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar. Mana mashinamiz, akalar, ukalar. Xo'p, mana bagajga yukimizni yuklayapti. Nasib bo'lsa, hozir nasib bo'lsa turib vokzaldan chiqib ketadi. Aka, bugun chisto nechchi? Qayerga ketyapsiz? Men o'kan ketyaptim Toshkentga. Ha, Toshkentga ketyaptim. Ishonarli ekanmi shu avtobusimiz? Ha, xudo xolasi ishonarli. Ha, sizdan keyin klientlar ham ketishi uchun video olamizda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana yukxonalari, bagajlar. Bemalol qancha yuklaringiz bo'lsa, bemalol joylashtirib ketaverasizlar aka. Akalar, opalar, Toshkent avtobusimiz Moskvadan Toshkentga qarab xudo xolasa yo'l oladi aka. Mana Toshkent avtobuslari. Mana xalqimiz hammasi hozir yukini yuklab nasib bo'lsa yo'lga chiqadi akalar. Mana bugun 12-noyabr 11-oy 22-yil. Mana avtobusga hammasi yukini yuklab nasib bo'lsa hozir yo'lga chiqadi. Bilet olishga adashmanglar. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz bizlar o'zimiz aytamiz, adres orqali kelib o'zlaringiz bilet sotib olasizlar. Mana vatandoshlarimiz uy-uyiga ketyapti xudo xohlasa. Mana bugun 12-noyabr. Mana odamlarimiz nasib bo'lsa hammasi hozir uy-uyiga qarab yo'l oladi. Mana aziz vatandoshlar, bugun 12-noyabr, mana odamlarimiz uy-uyiga qaytyapti. Xudo xohlasa bilet kerak bo'lsa shu ekrandagi raqamlarga telefon qilasizlar. Nasib bo'lsa mana hozir avtovokzaldan chiqadi. Xudo xohlasa 2,5 sutkadan keyin O'zbekistonimizga borib kiradi. Mana O'zbekiston nomeri, mana Toshkent yozilgan. Nasib bo'lsa mana 55 ta ham nimalarimiz ketishdi. Ham shaharlarimiz mana ketishyapti xudo xohlasa. Mana avtobusimiz Toshkent nomerida. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin xudo xohlasa O'zbekistonimizga borib kiradi. Shoferlarimizga xudo kuch-quvvat bersin. Mana jo'nab ketdi. Agar bilet kerak bo'lsa shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma uy-uyiga yetib oladi. Sog' omon bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.